O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi qoshidagi jamg'arma tomonidan kartoshkachilikni rivojlantirish, tomorqa xizmati klasterlarini moliyaviy qo'llab-quvvatlash, suv ta'minoti og'ir hududlardagi aholi tomorqalari uchun sug'orish quduqlarini burg'ulash ishlarini olib borish uchun subsidiyalar ajratilmoqda. Namangan viloyatining Yangiqo'rg'on tumani bog' va uzumchilik qatori kartoshkachilikda ham yuqori natijalarga erishayotgan tumanlardan. Ayni paytda Yangiqo'rg'on kartoshkachilik klasteri mas'uliyati cheklangan jamiyati tashkil etilib, viloyatning iqlim sharoitiga mos sifatli serhosil sara kartoshka urug'i yetkazib berish borasida izlanishlar olib borilmoqda. Kartoshkachilik markazimizga mana fermerlar kengashi jamg'armasidan 8 milliard mablag' olib, faoliyatimizni boshlab qilyapmiz 4 yildan beri. Biz ushbu pulga Niderlandiya davlatidan Agrico firmasidan 5-6 xil navlar olib kelib ekamiz. Mana bu yerga ham konstansa navini olib kelib ekamiz. Bu navimiz ham o'tgan yilda 45-50 sentnerdan hosil berdi gektariga. Biz o'tgan yilda 1000 tonna atrofida urug'lar olib keldik. Ushbu urug'larimizni tomorqa xo'jaliklari, fermerlarga tarqatdik. O'tgan yili fermerlar kengashi qoshidagi jamg'arma tomonidan aholi tomorqalarini rivojlantirish, tomorqa xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyatlari moddiy texnika bazasini yaxshilash maqsadida 24 milliard 822 million so'mlik texnikalar sotib olish uchun imtiyozli kreditlar ajratilgandi. Shuningdek, suv ta'minoti og'ir bo'lgan bir qator tumanlardagi mahallalarga artizan quduqlari chiqarish uchun 5 milliard so'mlik subsidiyalar ajratildi. Joriy yilda bu kabi ishlar ko'lami yanada kengaygan. Ayni paytda vodiy mahalla lastagi 50 ta xonadon uchun artizan quduq qazish ishlari yakuniga yetmoqda. Yil oxiriga qadar 12 ta mahalla fuqarolari yig'ini hududida 17 ta shunday quduqlar qazish uchun subsidiyalar ajratiladi. Hozirgi kunda mana Yangiqo'rg'on tumanida klaster tashkil qilish ko'zda tutildi. Ushbu klasterga tuman hokimligi banklar bilan kelishilgan holda 3 milliard 800 ga yaqin loyiha qilindi. Bundan tashqari hozirgi kunda mana artizan quduqlarini chiqarish bo'yicha davlat tomonidan bir qismini qoplab berish bo'yicha topshiriqlar berilgan muhtaram prezidentimiz tomonlaridan. Hozirgi kunda mana viloyatimiz bo'yicha 3 milliard so'mdan iborat subsidiya qoplab berildi. Viloyatimizni Chust tumanida ham klaster tashkil qilish bo'yicha loyihalar ishlab chiqilmoqda. Tomorqadan foydalanish samaradorligini oshirish, shuningdek aholining tadbirkorlik tashabbuslarini moliyaviy qo'llab-quvvatlash bo'yicha amalga oshirilayotgan islohotlar, yangi ish o'rinlari yaratish, bozorlar to'kinligini ta'minlash bilan birga viloyat eksport salohiyatini oshirishga xizmat qilmoqda.